AstraSend degan nimamiz bor, undan ham отправка qilsangiz, bu ham Yo'q, foizsiz. Mumkin, ha? Rossiya, Turkiya, hamma davlatlarga jo'natmalarimiz befoiz. Yana keyingi masalada omonatlarimiz bor. Omonatlarimiz so'mda ikki xil: 20, 21%. 20 foizi 500 000 so'mdan boshlanadi, 13 oy muddatga. Unga bir qo'ydingiz, har oy o'zi foiz ustiga tushib boradi, kapitalizatsiya bo'ladi. 21 foizi, lekin qo'ygan pulingiz, masalan, beshinchi sanadan qo'ydingizmi, har oyda oltinchi sanasiga kelib foizini olib, xohlasangiz ustiga qo'yasiz, xohlasangiz ishlatishingiz mumkin. Bu ham 13 oy, uni boshlang'ich to'lovi 100 000 so'mdan oshiladi. Keyin foizlarimiz har oyda to'lab boriladi. Dollarda omonat foizimiz 6%. Bu ham 13 oy. Masalan, 10 000 dollar qo'ydingiz, bir oyga 50 dollar chiqadi. 10 000 dollarga 50 dollar foiz chiqadi. Keyin omonatlarimiz, masalan, telefoningizga ulab beramiz, Quvonch ilovamiz bor, 1B ilovamizni.